OFC servis nafaqat Korzinka, Havas yoki boshqa tijorat binolarini, balki oddiy xonadonlarni santexnikasini ham ideal darajada bitirib bera olar ekan. OFC servisga murojaat qilishdan oldin ko'plab boshqa santexnik xizmatlarini ko'rsatadigan insonlar bilan, kompaniyalar bilan muloqot qildik. Lekin OFC servisni tanlashimizda ko'pgina omillar asosiy rolni o'ynadi. Bulardan bittasi bu OFC servis taqdim qilayotgan narx-navosi. Ya'ni bozordagi eng arzoni deyolmayman, lekin narx tomonlama biza ko'rgan ko'plab boshqa santexniklardan ancha qulayroq taklif berishdi. Ikkinchisi, OFC servis bu shunchaki bitta santexnik emas, balki katta kompaniya bo'lganligi. Ya'ni ertaga man ulardan aniq kafolat ola olaman, man ularga bemalol katta obyektimni, hattoki o'zimni xonadonimni ishonib topshira olaman degan fikrga keldim. Uchinchisi bo'lsa, OFC servis juda ham katta portfolioga egaligi. Ya'ni mani xonadonim santexnikasini qilishdan avval bu tashkilot Korzinka va boshqa ko'plab katta-katta kompaniya va brendlarga xizmat ko'rsatib kelgan va xizmat ko'rsatib kelayotganligi mani tanlov qilishimda eng asosiy rolni o'ynagan sifatlardan bittasi bo'lib qoldi. Xonadonimizni hozirgi holatda ular bir korpusini demontaj qilishdi, ya'ni eski santexnikani mutlaqo olib tashlab, yangi zamonaviy santexnika holatiga keltirishdi. Ikkinchi korpusimiz bo'lsa noldan korobka holati edi. Noldan santexnikasini yig'ib berib, hozirgi holatda теплый pol, radiator, barcha issiq va sovuq suvlar kanalini o'tkazib bo'lishgan, kanalizatsiyani bitirishgan. Nasib bo'lsa, yana 10 kunlik ish jarayoni davomida котёл larimiz va mutlaqo santexnikamiz to'laqonli ishga tushadi deb aytishyapti. Ishni boshlaganimizga 10 kun bo'lmasdan turib, biza ishimizni deyarli 60% ini yakunlab bo'lganimizdan bulardan juda ham mamnunmiz va sizga, boshqa insonlarga ham bu kompaniyani qo'rqmasdan tavsiya bera olamiz, chunki yuzimiz, xudo xohlasa, yorug' bo'ladi.